Tasavvur qilib ko'ring, agar dunyodagi o'simliklar bir vaqtning o'zida qurib qolsa, barcha mevalar va sabzavotlar yo'qolsa, u holda bizning sayyoramizda nimalar sodir bo'ladi? Umuman olganda, tirik jon qoladimi? Insoniyat hozirgi texnologiya rivojlanish darajasida bunday dahshatli hodisadan tirik chiqa oladimi? Bugungi dasturimizda shu haqda suhbatlashamiz. Aytgancha, qo'shtirnoq ichidagi aqlli muxlislarimizga hamma narsani Alloh taolodan boshqa hech kim bilmasligini sizdanda yaxshi bilamiz. Lekin Alloh bizga hech kimga bermagan narsani berdi, ya'ni aqlni. Shu orqali fikr qilib, bir oz bo'lsa-da mulohaza qilishga ruxsat berasizlar. Demak, assalomu alaykum, mo'jizaviy dunyo e'tiboringiz markazda. Avvaliga o'simliklarni qurishi hayvonlarni ommaviy qirilib ketishiga olib keladi, ammo yirtqich hayvonlarni bir oz ko'proq vaqt ushlab turish mumkin, chunki ular ochlikdan qurbonlarni yutib yuborishadi. Lekin yirtqich hayvonlarni baxtli taqdir deyishga shoshilmang, chunki ovqat tugagandan so'ng ular bir-biriga hujum qilishni boshlaydi, keyin esa ommaviy tarzda odamlarga hujumga o'tishadi. O'simliklarsiz ko'plab dori-darmonlarni ishlab chiqarib bo'lmaydi, sababi ular turli o'simliklar asosida tayyorlanadi. Garchi buni aniq bilmasak-da, biroq insoniyat go'sht, oziq-ovqat zaxiralari juda tezlik bilan tugashini hisobga oladigan bo'lsak, umumiy tartibsizliklar va odamlarning nobud bo'lishi boshlanadi. Dunyoning barcha burchaklarida ommaviy odamxo'rlar ko'paya boshlaydi. Lekin kislorod yetishmasligi oldida o'simliklar yo'qligi hech nima bo'lmay qoladi. O'simliklar kislorod ishlab chiqarmagani sababli ko'p avlodlarga kislorod zaxirasi yetmaydi. Ammo odamlar ochlikdan qirilib ketishmagan bo'lsa-da, atmosferada zaharli angidrit moddasi oshib boradi. 3000 dan ziyod tog' cho'qqilaridagi kasallik tekisliklarga yoyiladi. Agar Alloh xohlasa, insoniyat shu darajadagi dahshatli sharoitlardan ham Allohning inoyati bilan omon qolish mumkin, chunki tirik qolish ehtimoli juda yuqori. O'simliklar bilan bir qatorda o'simliklarga tegishli bo'lgan qo'ziqorinlar mavjud. Bundan tashqari suv o'tlari, hammasi emas albatta. Masalan, qizil o'tlar, agar jigarrang bo'lsa, u o'tlar yo'q bo'lib ketgan bo'ladi. Uzoq vaqtlardan beri qirg'oq aholisi, ayniqsa Sharqiy Osiyoda oziq-ovqat hamda davolanishni asos sifatida ishlatib kelishadi. Shu bilan birga jigarrang yusun vitamin va minerallarga boy. Shuning uchun tarkibiy qismlari yangi dori vositalari sifatida ko'rib chiqilishi mumkin. Shunday qilib, o'simliklar qirilib ketgandan so'ng biz qo'ziqorin va suv o'tlarini iste'mol qilishni boshlaymiz. Bundan tashqari bu bizga chorvachilik bilan shug'ullanishimizga ham imkon beradi. Masalan, jigarrang o'tlarni go'sht sifatida iste'mol qilishimiz mumkin. Qo'ziqorinlarni ham ko'plab hasharot va hayvonlar iste'mol qilishadi va biz ulardan bemalol mukammal oqsil manba sifatida ishlatishimiz mumkin. Bu mahsulotlarning ikkilamchi xom ashyosidan turli xil narsalar ajratamiz. Aminokislotalar, oqsillar, lipidlar va uglevodlar kabi moddalarni ajratib olamiz. Ulardan esa sun'iy oziq-ovqat mahsulotlarini yaratish uchun foydalanish mumkin. Bu esa qo'shimcha dietamizni to'ldiradi. Barcha narsaning chiqindilardan ishlab chiqarish o'ylab topiladi. Hamma mebellar plastik va metaldan yasaladi. Shuningdek, havo yetishmasligi muammosini ham hal qilishimiz mumkin, chunki bizda shaharda gumbaz ostida yashashdan to'sadigan hech narsa yo'q. Avvaliga kislorod zavodlarini yaratish orqali kislorodlarni hosil qilamiz. Bundan tashqari, bunday gumbazlarda kerakli bosimni ham saqlay olamiz. Agar gumbaz yetarli bo'lmasa, yer osti sharoitida ham yashash mumkin bo'ladi. Vaqt o'tishi bilan biz qanday qilib me'yorlashgan oilaviy muhitni yaratishni o'rganib olamiz. Insoniyat asta-sekin tiklanadi. Texnologiya taraqqiyoti bilan organik va noorganik bilan yanada samarali ishlashni o'rganamiz. Kerakli bo'lgan barcha mikroelementlarni o'z ichiga olgan sintetik oziq-ovqat mahsulotlarini yaratamiz. 1000 yoki 2000 yildan keyin insoniyat farovon hayot ichida avval nimalar bo'lganini ham eslay olmaydi. Endi esa keling, vaziyatni yana ham murakkablashtiramiz va sayyorada nafaqat qo'ziqorinlar, balki suv o'tlarini ham og'ir sharoitda omon qolish uchun yo'q qilamiz. Ishonish qiyin, lekin yaqinda gidrometeorlar manbalari okean tubida o'simliklar va quyosh nurlari yo'q holda mukammal yashaydigan ekotizimlar mavjudligini topishdi. Ammo qanday bo'lishi mumkin? Lekin bu juda oddiy masala. Quyosh nuri kabi yashil o'simlikda ham fotosintez bo'lganligi va bu yerda ixtisoslashgan bakteriyalar dunyosiga ega bo'lganligi sabab ular oltin gugurt va vodorodni energiyaga aylantiradi. Qisqichbaqa va boshqa organizmlar bu bakteriyalarni iste'mol qilishadi. Shunday qilib, ximosintez bakteriyalar tufayli bu yer haqiqiy hayotga ega. Bu yerda har xil dengiz jonzotlari, qisqichbaqa, molluskalar va boshqalar yashaydi. Ehtimol o'simliklarsiz odamlar fikrlashni boshlashadi. Qanday qilib shunday chuqurlikda yashash mumkinligi haqida, agar iloji bo'lsa.
ammo biz o'simliklar hech qachon yo'q bo'lib ketmasligiga ishonamiz. Garchi so'nggi 40 yil ichida dunyo aholisini jon boshiga to'g'ri keladigan o'rmon maydoni 50%dan ko'proqqa kamaygan bo'lsa ham, so'nggi 10 yil ichida esa o'rmon maydonlari 1.5 milliard kvadrat metrga qisqardi. O'rmonlarning kesilishi global iqlimga yordam beradi va bu isib ketishlikning asosiy sabablaridan deb hisoblashadi. Shuning uchun biz tabiatimizni asrab qolish haqida o'ylashimiz kerak. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.